bir joyda turishdan charchadingizmi? Odatiy chegaralardan chiqib, hammasini o'zgartirishni xohlaysizmi? Marathon Bet saytiga o'tib, muvaffaqiyat sarqadam tashlang. Omadingizni sinab ko'ring va g'alaba ta'mini his eting. Marathon Bet bilan hayotingizdagi yangi imkoniyatlarni kashf eting. Stavkalaringizni oshirishga va boshqa darajaga o'tishga tayyormisiz? Unda haqiqiy g'oliblar dunyosiga xush kelibsiz. Marathon Bet. Biz bilan o'ynang va g'alaba qozoning. Ahmet! Paket evlendirin, paket! Ertelav kızı bana avuç gönü kalmak abi. Haley! Ти чаки! Bunaqangi ishtirofnoylarni faqat Akmal Xolmatov neftchi darvoz neftchi safida debkan paxta ko'rib o'tgandan keyin tepa olmagan kal. Biz neftchidaligida balet qilganmiz. Balet qilganmiz. Vatandoshlaringga uka. Bittasi aytaymi? Sen tug'ilmasdan nechidir qancha ming yuz yil oldin taqdiri azal hozir bir narsa deyilardi. Kitob amal qilmasang yozilib qo'yilgan. O'ylama. Biz vazifani bajardik, sen bajarding vazifani. Tushundingmi? Har xil qayg'u-pag'i bos onasini olsin. Butun O'zbekiston ko'rding qanaq padirishga qilishdi. Boshqa futbolchilar tepa olmasa shunaqa deb. Sen tepa olmading emas. Bu Allohning irodasi. Allohning irodasi. Tushundingmi, ukajonim? Vatandoshlar. Hamilaga rahmat. Aldamagan Abdurahmonaga. Turli qal. Qarishlar chorak finallarda bizga to'g'ri kelib qoladi. Saudiyaga 2 yilda qaytargan bo'lsak dachini, xudo xolasi 2 oydan keyin Yaponiyani sushi yediramiz xudo xolasi. Sushi. Davay. Motivatsion so'zlar beradi yoki umuman qattiqqo'llik darajasi qanaqa? Endi chorak aka o'zi bir futbolist bo'lgan. Biladi qanaqa motivatsiya berish futbolist uchun bizga
bizga katta motivatsiya berib, shu farzandni yetkazdi. Xudoga shukr. Shunga Ahmadjon omadli rahmatlik. Endi biz darvozaga o'zbekcha bir marta berdi. Bir marta tarixiy g'alaba bilan uzoq kutilgan g'alaba bilan tabriklayman. To'g'risi bunga erishish oson bo'lmadi, lekin hammamiz qattiq mehnat qilib, Xudoga shukr, shunaqa og'ir vazifani, og'ir yukni bajara oldik, ko'tara oldik. Buning uchun butun xalqimizga, hurmatli prezidentimizga katta rahmat. Qo'llab-quvvatlaganingiz uchun, duoda bo'lib turganingiz uchun katta rahmat. Biz har bitta o'yinda prezidentimizni bizga ishonchlarini, sizlarning duoingizni his qilib turdik. Bu bizga katta kuch berib turdi. O'ylaymanki, Xudo xohlasa Parijda ham bizani duoingiz bilan, qo'llab-quvvatlashingiz bilan, shunaqa ishonch bilan qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Biz bo'lsa o'zimizni shunaqa ishonchli, chiroyli o'yinlarimiz bilan yuzilarni yorug' qilib, yana vatanimizga shunaqa yorug' yuzda, boshimizni tik tutgan holda qaytishga sizlarga va'da beramiz. Katta minnatdorchilik bilan xalqimiz bilan birgalikda bu g'alabaga erishdik deb bilaman. Chunki muhtaram prezidentimiz bizga bergan mehri bilan, e'tibori bilan, futbolimizga qaratayotgan e'tibori va bizga yaratayotgan sharoitdan biz umumiy foydalandik deb bilaman. Va buni mevasi deb bilaman va albatta xalqimizning duosi, qo'llab-quvvatlashi bizga katta kuch bo'ldi. O'shaning uchun bu g'alabada hammamizning hissamiz bor. Xudoga shukr, biz ham harakat qildik. Vatanimizni oldimizga qo'ygan vazifani bajarish uchun bajardik. Yuzimiz yorug', xalqimiz oldida ham, prezidentimizda ham oldida ham. O'shaning uchun o'ylaymanki, hali bu boshlanishi oldimizda yana nufuzli musobaqalar turibdi, olimpiada turibdi. Inshaalloh qattiq ham yaxshi natija qo'lga kiritib, chempion bo'lib xursand qilishda davom qilamiz. Hamma sog'-salomat bo'lsin. Rahmat. Shavkat Mirziyoyevning tabrigini yetkazish uchun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasining departament rahbari Abdurahmonov Odil Qalandarovichni taklif etamiz. Assalomu alaykum. Ruxsatlaringiz bilan o'sha tabrikni asl nusxasini olib kelganman va asl nusxasidan 2 satr o'qib bersak. Jonajon O'zbekistonimizning futbol tarixida birinchi marta erishilgan bunday yorqin g'alabani hech shubhasiz mamlakatimizdagi barcha sport muxlislari, ko'p millatli butun xalqimiz cheksiz quvonch va g'urur bilan kutib oldi. Zero bu el yurtimizning necha yillik buyuk orzusi edi. Bu orzuni amalga oshirish aynan sizlarga, yangi O'zbekistonni navqiron farzandlariga nasib etgani bilan har qancha faxrlansa arziydi. Albatta, sizlar erishgan bu tarixiy g'alaba zaminida keyingi yillarda mamlakatimizda sport sohasini, jumladan futbolni rivojlantirishga berilayotgan ulkan e'tibor va amalga oshirayotgan keng ko'lamli amaliy ishlar mujassam desak, ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Shu bilan birga sizdek azmi shujoatli yoshlarimizda tajribali murabbiy va mutaxassislar rahbarligida mazkur musobaqaga puxta tayyorgarlik ko'rib, har bir o'yinda chinakam mahorat, jasorat va matonat namunasi ko'rsatganingiz albatta yuksak tahsinga munosibdir. Ruxsatlaringiz bilan ushbu tabrikni asl nusxasini Timur Kapaziga topshirsak. Hurmatli